hurmatli fuqarolar prezident qaroriga ko'ra tanirovka bo'yicha yagona interaktiv davlat xizmatlari portali bilan bir qatorda yo'l harakati xavfsizligi xizmatining hududiy ro'yxatlash va imtihon olish bo'lim va bo'limlariga murojaat qilib belgilangan to'lovlarni amalga oshirgandan so'ng ruxsatnoma olishingiz mumkinligini ma'lum qilamiz fuqarolarga qulayliklar yaratish navbatlar yuzaga kelishini oldini olish maqsadida joylardagi ro'yxatlash va imtihon olish bo'lim va bo'limlarida xizmat ko'rsatuvchi xodimlar soni ko'paytirildi har bir fuqaroning murojaatini o'sha zahotiyoq tez fursatlarda belgilangan tartibda o'rganib chiqib elektron ruxsatnoma rasmiylashtirish yo'lga qo'yildi transport vositangizni oynasini qoraytirmoqchi bo'lsangiz yo'l harakati xavfsizligi xizmatining hududiy ro'yxatlash va imtihon olish bo'lim va bo'linmalariga murojaat qilishingiz mumkinligini yana bir bor eslatib o'tamiz